Hammaga assalomu alaykum bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Abu Bakr kanaliga xush kelibsizlar. Avvalambor gapimni ham yo'qotib qo'yapman. Bolalar, bugun, короче, Kompot aka, вообще xafa bo'lmaysiz aka. Uzr atadi aka. Dilingizni ranjitib qo'ygan bo'lsam aka, erkakcha aka, bu прикол da. Deychi, o'zim прикол olmoqchi edim Free Fire'dan. Asinga aka, men jicha siz haqingizda прикол olmoqchi edimda aka. Toshingiz jicha o'xshatibroq. Aka, ata uzr a, bitta g'ashingizga tegib qo'ygan bo'lsam aka. Bo'pti, men unda bolalar, videoni boshladik qani bo'lmasam. Bolalar, avval video boshlanishidan avval like bilan obuna bosishlardan chiqmasin. Unda kamerani Kompot aka, bu hazil, прикол bu. Sizlar o'ylamanglar Kompot bilan gaplashyapti deb. Kompot aka, uzr. Mendan kattamisiz, kichkinamisiz? Bularni katta bo'lsangiz kerak. Aka, men sizni просто sizni mashhur qilish uchun aytgancha, sizlar Kompot akani kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Kompot Minecraft O'zbekiston deb yozsanglar chiqadi, короче. Официально qilib o'tiribmiz. Tezda bu videoni tezroq qo'yishimiz kerak. Kompot akaga obuna bo'linglar, menga ham obuna bo'linglar, like bosinglar, ikkovimizga ham bosinglar. Kompot aka, xafa bo'lmaysiz aka. Unda video boshlandi qani bo'lmasa. Abu Bakr nima deyapti videoni? Bitta narsa qilib qo'yaman shu bolanichi. Ustidan kulyapti kerak. Minecraft o'ynaydi, Free Fire o'ynamaydi deb комната tushib yurib turib tashlayman, e. Kamerani shu botga beraychi. Kompot akani nima edi? Profilini ko'rdinglar, mana shunaqalar ham so'kadimi? Ya aka, kuchayib ketganmisiz o'zizga aka? Bo'ptimi? Menga sakraysizda. Sakramang, bo'ptimi? Yoshingizni hurmati bor, братар. Братар. Gapimni topolmay qolyapman. Короче, Kompot aka, menga sakramang qaytib. Man borib Minecraft o'ynay. Nima deydi, nima deydi? Minecraft o'ynaydi. Men bundan so'ramayman nima o'ynashimni. Qayta menga yaqin tushma, tushundingmi? Bu Abu Bakr kanali bo'lsa, meni kanalimga o'tib mana shu videoni oling. Like videodan potratib tashlaydi. Seni kanalimga hech kim obuna bo'lsam kelmayapti. Chiqoq. Menga sakrama qaytib. Qo'zg'ol. Bosmasa bosmasin. Bu meni obunachilarim bosadi. Obunachilarim bu like bilan obunani bittada bosib tashlanglar. Bu Kompot aka nima deyapti? Unda qani bo'lmasam video tugadi. Bu прикол, Kompot aka, xafa bo'lmang istayman aka. Atak uzr aka. Bitta narsa deb qo'ygan aka, uzr. Прикол edi. Короче, menga ham obuna bo'linglar, Kompot akaga ham obuna bo'linglar. Kompot aka, agar sizdan ruxsat so'ramadim o'zi. Atak uzr aka. Bo'ptimi? Ha, bolalar. Bu прикол edi. Abu Bakr kanaliga, meni kanalimga obuna bilan like bosib tashlanglar. Biz sizlarga ishonamiz. Ana shuning uchun like bilan obunani qasrat yuboringlar. Iltimos deyman sizlardan. Bo'ptimi? Unda qani bo'lmasam ketdi. 3 ga sanayman, like bilan obuna bosasizlar. 1 5 ga sanayman, ikkovsini bosasizlar. Ana shunda sizlar rekord qo'ygan bo'lasizlar. Men sizlarni eng namunali obunachilarim deyman. 1 2 3 4 5. Hozir shappadan kamerani 3 ga sanaguncha Abu Bakr o'tadi. Ana shunga sizlar like bosasizlar. 1 2 3. Bolalar, menda o'tdi kamera. Qani like, мужик. Bolalar, video tugadi, Kompot aka uzr atak.